Assalomu alaykum. Sizlar bilan Suyitajon. Yaqinda bugun sizlar bilan ikki xil turdagi open case'ni qilamiz. Sizlardan like, mendan chiroyli reaksiya bo'ldi. Lekin reaksiyam juda ham beshinni bo'lgan. Like ga arziydi bo'ldi. Kamida 45 mingchalar yuzimiz ketgan. Like, obuna bosib qo'yamiz. Biza bo'lmasa boshladik bo'ldi. 10 ta ochishimiz bepul ekan, kupon bilan 10 ta ochamiz. Xo'p. Bizga hozir stikercha tushdimi? Davay, короче, bittalik ochaylik-da. Bilmayman nima bu, yana 10 talik ketdik. Bo'lmadi, yana 10 talik. Bula, davay yana 10 talik. Bo'lmadi, propusksiz ochaylik, propusksiz, davay. Hop. Nima deb tushdi bilmayman nima. Assalomu alaykum, va alaykum salom. Nima bu? Не знаю, брат Закирович, не знаю. Yurey o'ynaydi. Bilmayman qanaqa kiyim bu. Nima edi? Davay yana bitta. Davay bo'ldi. Bizga hayvoncha kerak, hayvoncha. Davay. Graza bilan hayvoncha kerak. Tushurlam, yo'q. Strong sila. Davay. Boshi tushdi o'sha kiyimni. O'sha kiyimni boshi tushdi. Yaxshi. Davay. Yana. Davay, по-братски. Kuchukcha tushgan iltimos, ana gazelacha tushgan ikkicha biladi. Min qara. Davay. Like bosib qo'yamiz, 800 ta likedan keyin 100 yil lobby boshlanadi. Ekran ustida ikkita like bosib qo'yinglar. Chibir bo'lmasdan obuna ham bosib qo'yinglar. Davay. Davay yaqinlar. Voy! Graza bilan kim tushganini qaranglar. Yo-mayo! Davay bitta. Kim bilan graza tushganini qaranglar. Davay. Voy, yana shana nima tushdi. O'sha короче. Stop qilamiz, stop. Bu yerda nechta admin qilsa bo'ladi? 1100 ta ekan. Mana 1100 ta ekan. Bolalar qaranglar mana bu. Nimalar bor? Graza tushdi. Ochaveraymi dalshi? Dalshi ochaveraymi? Dalshi go'mi? Dalshi ketdingmi bolalar? Dalshi ochaveramizmi oxirigacha? Go'mi? Davay короче, oxirigacha to'xtash, nima bo'lsa bo'lsin, mayli. Erta yana 100 tashlayman keyin. Dalsh. Davay bolalar, davay. Streamdagilar like bosib qo'yinglar. Hayajon bosaylik. Tak. Bolalar 800 ta like, 100 lobby, davaychi bolalar. Like ni ayamaymiz, yaqinlar. Like ni ayamaymiz, ketdik. 1800 yuzlik konkursga tayyor turinglar. Bugun xursandman, 50 mingta bo'lganman, 50 mingta. Qanday xursand bo'lmayman? Yana graza tushdi. Voy! Yana graza tushdi. Yo-mayo!
Yaxshi. Shoshmaylik, nima bilan olaylik-da. Yana graza tushdi. Yo-mayo. O, qanaqadir ovoz berdi. Yaxshi. Короче, nimadir bormi bu yerda yoki yo'qmi? Ha, bo'ldi-da, propus bilan da ketdik. Давай. Nima bu? Давай. Давай yana bitta. Пропуск. Yana bitta пропуск. Yana bitta пропуск. Yana bitta пропуск. Yo'q, endi bez пропуск. Dakansa. Dakansa bolla, dakansa. Dakansa bolla, ishoninglar. Nimadir tushsa kerak. Olti yuz yetti sakkiz. Mana bu sariq jetonchalar nima bolalar? To'xtaylik, ko'raylik. Men tushunmayman voshib, boku. Sariq qizil jeton beryapti. O'sha qizil jeton nima o'zi? Qizil jeton nima qiladi? Tushuntiringlar ha? Qizil jetonmi? Nima bu? Mana bu nima? Mana bu nima? Ценный предмет bir balo. Nima o'sha? Qizil hozir yo'q, shoshmanglar hozir. Monetaga qanday aylantirib bilaman men uni? Monetaga qanday aylantirib bilaman? Qani qayerdan aylantiraman? Monetaga. Xo'p, давай дальше. Menga hayvoncha kerak, hayvoncha. Hayvoncha kerak, hayvoncha bolli. Endi ye hayvoncha beray. Bo'lmasa keyin sotib olamiz ertaga bolli hayvonchani. Давай. Barber Smikey sila. Bolalar like bosib qo'yinglar. 1800 yuz o'ynaladi, tayyor turinglar. Telegram kanalga o'ynaladi. Bugun streamdan keyin kirgizib yuboraman sizlarni. 784. Davay, like ni ko'paytiringlar, ekran ustiga turinglar. Like ni bosib qo'yaylik. Ketdik. Voh. Давай. Qaranglar. Hozir qaranglar necha yuzimiz bor? Hozir ko'rsataman. Mana yuzimizni ko'ryapsizmi? Davoz yana tashlaymiz. Qarangchi to'xta. Mana bundoq qilamiz. Qarab turinglar, yana yuz tashlaymiz. Necha pul bor? 9100 yuzi bor. Dalish ketdi yana. Qancha bo'ldi? Dalish go. Yana ketdik. Ketdik bolalar, gaz. Hop. Дальше. Go. Ochaveramiz dальше. Nima tushar ekan ko'ramiz. Necha yuzi bo'ldi? Hozir endi qancha qoldi tushmadi. Chaqirmasa ekanda shu. Ko'rib o'tiribdi, open case qilib o'tiraman. Na prinsip chaqirib o'tirishadi. Unisi ham mazgi qilib o'tiradi-da. Bu oz bola yuzini tashlab olay. Mayda yuzlarim bor-da, 60, 80, 90 yuzlar bor. O'shalarni tashlab olay. Bo'ldi. Tak. Походу bo'ldi. 13 ming bo'ldi. Davay ketdik dальше. Hozir ekran ko'rsatdim qilib mana. Davay 10 talik yana ketdi bola. Dakansa короче. Dakansa. Dakansa like bosib qo'yinglar. Ekran ustiga ikkita like bosib qo'yinglar.
koinotchilar. Bo'lmadi. No lekin tanga kamda, tanga yarmi bor bizda. Tushunyapsizlarmi? Davay propusк bilan ochib ko'raylik bir 4 ta. Voy. Graza tushdi yana. Voy! Yana graza tushdi. Voy jinni! Voy! Yana graza tushdi. Yo! Yana graza tushdi bolalar. Voy xarosh shu kerak edi o'zi. Voy лучший. Vo! Qaysi birini oling? Oxirigacha keldik. Qaysi birini olamiz? Tanlaylar. Qaysi biri chiroyli? Men uchun kichkinasi chiroyli deb o'ylayman, katta kallami? 3 ta kallam. Qaysi biri? 3 ta kallam bittami? 3 yoki 1 yozinglar. 3 yoki 1. 3 yoki 1. 3 1 yozinglar. Qaysi biri? Baribir keldi men oxirigacha. Davay 3 yoki 1. To'xtanglar, apros qilaman. 3 yoki 1 tanlaylar. 3 yoki 1 mana tanlaylar. Men apros qilaman. Aprosni tanlaylar, tanlaylar aprosni. Davaychi. Apros tanlaymiz. 3 yoki 1 ikkalasi 3 yoki 1 3 2 1 3 1. Davay bolalar ishonaman. 3 yoki 1 ikkalasini bittasi tanlaylar. Nimaga 1 yoqardi lekin bu turishini qaranglar birini. Nimaylar. Hop! O'sha Suyitajon ko'rdinglar, qarochi men buni video qo'yaman endi. Suyitajon qanchaga? To'xtanglar, hozir qancha yusiga tushirdik buni? 401 tashlagan bo'lsam, o'zimda 1000 bor edi. 400 tashladim. Qanchaga tushgan bo'lsa? 10 mingga tushdi-da, shuni ham. Xo'p, ish qilib, biz hozir где-то 23 ming yoki 24 ming yusi tashlab, Suyitajon 24 ming yusi tashlab, men Godzillani hayvonchasini oldim. Keyin 3 ta yo 4 ta nima tushdi, graza tushdi. Hozir biz hayvoncha olamiz. Qani ketdik. Oy! Juda ham xursandman, ishoninglar. Olamiz buni. Momoqchan olamiz. Yaxshi. Mana shu narsani nimalarini tushirib olamiz, ko'ramiz, ketdik. Base propusk birinchi bitta ochamiz. Bitta base propusk. Yana bitta base propusk ochamiz. Propusk qilamiz. Ana endi base propusk 10 talik ketdik bolalar, gaz bo'ldi. Davay. Qani nima tushish ekan bizga? Davay. Nimadir tushib qolsa, ha? Xo'p. Yana bitta. Go. Yaxshi. Voy, ikkitalikka. Voy, ikkitalikka tushib qoldi, voy. Voy jinni. Yo, ikkitalikka. Xarrosh. Yaxshi bolalar, yaxshi, juda yaxshi. Buxoro shahardanman, Qorako'ldan, Shofirxonadan emas. Buxoro shahar bor-ku, shahar, o'sha yerdanman. Shahardanman. Viloyat emas, shahar bolalar. Davay. Davay. Go, по-братски, nimadir tushgan, davay. Davay. O 2 marta tushdimi?
2 marta tushdi olib bo'lsa. Xo'p, endi qaranglar, propusk bilan ochib ko'ramiz. Davay ketdik propusk bilan. Yana bitta. Davay propusk bilan ochib ko'ramiz. Nima tushar ekan bizga? Davay. Дальше. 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 Oh shit! Mashinchani oldik. Хорош. Mashinchani oldik. Дальше. Давай дальше. Yana 10.000 tagacha boraman, 10.100 qilaman, keyin base promo. Go. Go. Давай. Yana bitta. Bo'lma. Endi qaranglar, stop. Ana endi base propusk. Shoshmanglar, bu narsalarni keyin to'xtaylik, olay bo'ldim. Olay shuni. Olay bu narsalarni. Tak, bu narsalarni olamiz. Tak. Hozir. Ketdik bolalar, base propusk ketdik. Base propusk like bosamiz, 700 ta like'dan keyin UC lobby. Like'larni bosib qo'yamiz, 700 ta like UC lobby bolalar. Давай, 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 давай. Nima tushar ekan, nima tushar ekan? Tushsin biror nima, давай. Давай kiyimlardan bittasi tushsin, давай. Xo'p, tushmadi. Dalchi. Bitta propusk. Yana emas. Propusk. Propusk. Tushmadi. Давай yana. Nimadir berdim, nima bu? Bu nima? Bolalar nima bu? Men bilmayman, nima bu bolalar? Xo'p, dalchi ketdi, base propusk, давай. Давай, base propusk, давай. Давай! Qani? Brat, hozir PUBG ga yozaman. Zo'r narsa beradi. Yana 3 ta oching deb yozibdilar. Bo'ldi, brat. O, sumkasi tushdi. O. Davay ketdik. Davay. Bolalar like va obuna bosib qo'yinglar. 54 mingta bo'laylik, 54 mingta. Davaychi bolalar like va obuna ketdik. Gaz. Davay. По-братски, давай. Oh my god. Go. Давай, bolalar kutolmay ishoninglar. Давай. Propusk bilan ochaman, bo'ldi. Böyle propusk bilan. Tak, propusk bilan ketdik, nima bo'lsa bo'lsin. Go. Davay. Yana bitta. Davay bitta. Emotsiya yana, davay. Bergin bro nima, davay. Cho'ta bugonmadim kelyapti. Davay. Nima bo'ldi bu? Qancha kiyimlar beradi? Kiyimlar 750 ming ekan. Bu o'zi pashti hamma narsa olsa bo'lar ekan-ku, yana ozgina yutsam. Tak, bitta chiqamiz, qaytib. Davay, короче, davay. Yo'q. Davay. Voy, buni qaranglar. Voy. Хорош. Yaxshi. Davay. Yo'q. Yusi qolmadi. Shoshmanglar endi. Yusi qolmadi. Tak, yana solaymi yo bo'ldimi? Qani ko'ring qani. Hozir 1 minut. 878 ta bor. Tak, biz buni oldik, to'g'rimi? Mashinani oldik, buni oldik. Bizga hozir 3 ta narsa kerak-da. MK, mana bu ikkalasi, to'g'rimi? Hozir qaysi birini olay birinchi bo'lib? Qaysi kiyimni olaman, jinnimisizlar? Qaysi kiyimni olamiz? Bolalar, qaysi kiyimni olamiz? Qaysi? Bumi? Qaysi biri bo'linglar? Davay, короче, mashina olaman, ha? Skelet nogim kelyapti. Davay, skelet, короче. Oh my god! Basharan qara. Agar ariqlasam shunaqa bo'lsam kerakman. Yaxshi.
128 ta bor, keyinroq yana ozgina ochib, mana buni ham olamiz. Xo'p, hozir shoshmanglar, mana bu kostyumlar bor-ku. Bular. Bular hozir har bittasini ochish kerak shuni ham. Nimadir berdi menga. Hop. Missiya. Vo, bular nima bular? Vo. Shoshmanglar-da, короче, mana bu. Hammasini ochish nechta bu? Bitta ochsam bo'ldimi yo? Bilmayman, короче, davay shuni bitta ochib ko'raman. Bo'pti, mayli, qaranglar. Hozir qancha yuzimiz bor? Tak, hozir ko'rsin. Hozir 3000 yuzi bor, to'g'rimi bizda? 300 yuzi bor, to'g'rimi? 300 yuzi bor. Davay, короче, hozir 300 yuzi bo'lsa, nima qilamiz biza? 300 yuzi bo'lsa, davay 660 solamiz. Tak, 660 yuzi solamiz. Bunday qilamiz. Midasbaga kiramiz, kodimizni vstavit qilamiz, Bulldropdan kodimizni olamiz, OK ni bosamiz va bizaga 900 yuzi bo'lish kerak hozir, menimcha. Ha? Da, 900 yuzi bo'ldi bolalar. Ana endi, tak, endi nima qilamiz? Ol yuzlar bor menda, prosta keyinroq yana ochaman-da bolalar. Tak, bunday qilamiz. Shuni ochish kerak, nima qilish kerak? Ochamiz shuni, davay. Da, ochamiz. Bo'l, nima qilay endi? Yana bitta sklet, yana bir. O, yaxshi. Nima bu? Emotsiyalar berib tashladi, ha, valla. Yaxshi, nimalar beradi yana? O, oxirgacha borish kerak ekan, ha. Oxirgacha borish kerak ekan. Vo, yana bitta bor ekan-ku. Nima etmaysizlar, valla? Aytish kerak edi, yana bitta bor ekan. Tak. Buni ham ochamiz keyinroq. Necha kun bu? Hali ko'p bor ekan bunga, hali 1 oy bor ekan bunga. Yana ochaman keyin. Hazratda bunisini ochdik. Xarosh, qani buni ko'raylik, qani turuq tarovatini. Tak. Buni ochamiz, mana buni. Bunday qilamiz. Использовать. Qani? O! Abi multik bo'ldikmi? Buchi? Bu maftni qaranglar buni. Yaxshi, davay shu bilan o'ynaymiz. Xo'p, hozir bizga yana nima tushdi bolalar, bilasizlarmi? Bilasizlarmi bizga nima tushdi? Mana bu tushdi bizga. Tak. Bunday qilamiz. Buni turqini qaranglar buni. Yo, maya, buni turishini qaranglar. Yaxshi, turishini qaranglar buni. Yomon. Nima emotsiyalar berdi ekan? Bu nima bu? Bu orqaga qaytdi ekan, по-моему, ha? Da, yo, multik qilamiz buni, multik qilamiz. Multik bo'lsin. Xo'p, nima emotsiyalar berdi? Bizga emotsiyalarni ko'raylik, qani? Yugurish qaranglar. Tak. Ota bolalarni tushirib oldik. Bolalar, ota bolalarni tushirib oldik. Turish qaranglar, turishni. Tak bolalar, hammanglar so'raysizlar, qayerdan buncha yuz olasiz, qanday, unday deb so'raysizlar. Men sizga tushuntiraman. Kichkina summa bilan katta yuzni chiqarishni men sizlarga o'rgataman. Bulldrop saytiga kirasizlar, Google orqali yoki men shu Safari yoki Chrome orqali, Google orqali kirasizlar. Kirganlaringizdan keyin balans to'ldirishni bosamiz. Hisobni to'ldirishni mana qaranglar. O'zi tushuntirib turibdi. 200 ming so'm tashaganman, qaranglar bolalar, 200 ming so'm tashaganman. 1242 coin bo'lyapti, to'g'rimi? Agarda sizlar John UC promokodini to'ldirsanglar, agar sizlarga 1200 emas 1400 coin bo'ladi. Bu deganiki 20% sizlarga bonus beradi. Hozir ko'rdingizlar, yashilcha turdi, men uni ishlatib qo'ydim. Endi sizlar o'shani boshqadan ko'rsanglarga 20% bonus beradi. John UC promokodi Bulldrop uchun eng qulay promokodlardan bittasi. Sizlarga juda katta foyda ham keltiradi. Gazini bosinglar, hozir biz endi open case qilamiz bolalar. Xo'p, ketdik bolalar. Bo'lmasa hozir biz birinchi bo'lib BMW case'ini tanlab ko'ramiz, to'g'rimi? Давайте BMW case'ini tanlaymiz. BMW case 10 taligi 7700, to'g'rimi? 10 taligi 7700, 10 talik propus bilan ochamiz bolalar. 4000, biz 3000 zararga kirdik. Yana bitta 10 talik ochamiz, 5000 zarar, yana bitta 9600. Bu foyda, bu 2000 dan ko'p foyda degani. Endi shu BMW ni 5 taligini ochamiz. 2300, yana bitta 5 talik ochamiz, 1700 bo'lmadi, yana bitta 5354. Bu 2000 dan ko'p foyda. Xo'p, qaranglar. Ana endi
hozir men sizlarga BMW emas, Mercedes ochib ko'ramiz-da. Konkurent qilamiz ikkalasini. Tak, Mercedes, mana Mercedes 10 talik propusk. 4300 bu 1000 zarar, 1,5 zarar. Yana 10 talik bolalar 4400. Biz foydagacha ochaveramiz. Yana 6000 nechizdir berdi, bir xil. 9000, 3000 foyda. Ko'ryapsizlar, 3000 foyda qildik. Ana endi 5 talik Mercedes 2500, yana 5 talik Mercedes 9440 bolalar. Bu deganiki 3000 ga ochgan bo'lsak 6500 foyda bolalar. Balansimiz qaytadan joyiga tushyapti. Xo'p, 10 talik Mercedes ochib ko'ramiz. 9200 yana foyda bolalar. Biz uje juda ham katta foydaga kiryapmiz. Xo'p, case bo'limiga o'tamiz. Mercedes kursi juda ham ko'p berdi. Ana endi sizlarga qiziq bo'lgan Ronaldo bilan Messini case'ini ochib ko'ramiz. Qani, masalan 10 talik Ronaldoni ochamiz propusk bilan 2200 bu zarar. Yana Ronaldoni ochamiz 2700 bu ham zarar. Yana Ronaldo ochamiz bolalar 5500 bu foyda. Yana bitta Ronaldoni ochamiz 6926. Ronaldoni berishini qaranglar bolalar. Xo'p, ana endi Ronaldoni ochdik, to'g'rimi? Bizga foyda berdi hozirgacha. Endi Messini ochib ko'ramiz. Xo'p. Tak, Messi 10 talik propusk bilan bolalar. 5500 Messi zarar foyda berdi. Zarar deyman, uzr, foyda berdi. Yana 10 talik Messi bu zarar, yana 10 talik 10.000. Voy! Voy bolalar, Messi bizani qutqardi. Endi qaranglar. Bu mashinani olib qo'yamiz. Sizlarga oxirida tushuntiraman qancha foyda bo'lganini. Bu mashinani olib qo'yamiz, bu mashinga tegmaymiz. Bizga 10 minglik narsa tushgan, unga tegmaymiz bolalar. Ana endi biz hozir nima qilamiz? Xo'p, Ronaldo Messini ochdik, davay Peleni ochamiz. Bu vashsheda bu 10 taligi propusk bilan Pele 2700 ozgincha zarar, ozgincha emas, normal zarar. Bu foyda bolalar. Mana bu tushirganimiz foyda. 5 talik Pele ochib ko'ramiz. 3000 bir xil bolalar, zarar ham foyda emas. 10 talik yana 2000 bu zarar, voy yomon zarar berdi. 13000. Voy bolalar, buni qaranglar bolalar, buni olib qo'yamiz bolalar, buni olib qo'ymasak bo'lmaydi. Yana bitta ochamiz. 4700. Yana bitta ochamiz sizlar bilan. Bo'lmadi. Davay yana bitta ochamiz. Go. 4400 bo'lmadi. Go yana bitta. 2600. Pele bizani yeyapti. Lekin bizga foydada, bilasizlar. 9000. Buni olib qo'yish kerak bolalar. Buni olib qo'yamiz. Bo'ldi. Ana endi sizlarga boshidan tushuntiraman. Qaranglar. Hozir kichkinalarini sotamiz. Qaranglar, bu yerda 33000 bor bolalar. Mana hozir men sizlarga kichkinalarini sotaman. Yo'q, kichkinalarini sotmayman. Sizlarga to'liq qilib tushuntiraman. Qaranglar. Biza Peleni, Ronaldoni ochdik 4500 ga, to'g'rimi? 4500 ga ochdik. Bizga Ronaldo 10 minglik narsa berdi. Endi tushuntiraman. UC chiqarishni bosamiz. UC chiqarishni bosgandan keyin o'zingizlarni IDlaringizni kirgizasizlar. IDlaringizni kirgizgandan keyin summani yozasizlar. Qaranglar. 4000 kelinglar, 4500 ga ochdik Cristiano Ronaldoni. 3100 UC bo'ladi. 10 taligi Cristiano Ronaldoni 10 taligi 3000 UC ekan. Bizga Ronaldo 10 ta 3000 UC ni olib bizga necha UC berdi? Qaranglar. Xo'p, 10000 coin, 10000. 8220 UC beryapti bizga Ronaldo bolalar. Ko'ryapsizlarmi? Ronaldo shunaqa beryapti. Ana endi qaranglar. Ana endi qaytib kiramiz lishni kabinetga. Qaranglar. Bizga Pele 13000 tushirdi, to'g'rimi? 13000 tushirdi. 6000 ga, yo'q 6000 emas, 5000 ga, 3000 ga ochdik. Qaranglar. Endi tushuntiraman. Peleni biza 3000 coinga ochdik. 3000 coinlarimiz bolalar 2100 bo'ladi. 2100. Bizga Pele qancha berdi 2100 olib? Qaranglar. 10000 UC berdi bizga Pele. Ko'ryapsizlarmi? Bizga Pele 10000 UC berdi. Bu deganiki bolalar, men ana shunaqa kichkina summa bilan katta UC chiqara olaman. Men boshiga juda kichkina bilan o'ynaganman, keyin katta o'ynashga o'rganib ketganman. O'ynamoqchi bo'lsanglar, sizlarga maslahatim John UC degan promokodinglarni esingizdan chiqarmanglar. Bu sizlarga 20% bonus beradi bolalar. Omadinglar kelsa, katta UC chiqara olasizlar bolalar. Omadinglar kelmasa, Megalodon ko'proq mana bu case'larni ochsanglar, mana bu case'lar hozir men sizlarga ko'rsam, mana qani edi? Mana suvli case'larni ochsanglar, sizlarga bonus yig'iladi. Keyin bolalar bonusinglarni ochsanglar bo'ladi. Chunki bu bonusdan har ochgan case'laringizga yig'ilaveradi va kattaroq mana bu yerda narsa tushira olsanglar bo'ladi. Chunki tashlagan pullaringiz hammasi yo'qolib ketmaydi. Bonusga UC chiqarib olsanglar bo'ladi. Shu uchun bolalar like va obuna bosib qo'yinglar. 100 mingta bo'lishimga yordam qilinglar. Sizlarni hammanglarni streamlarimda kutaman, videolarimda kutaman. Streamlarimiz bolalar 6:40 kechqurunda har kuni boshlanadi. Omadinglarni bersin.